Assalomu alaykum aziz atomichilar va YouTube kanalimiz a'zolari. Hozir men sizlarga Atomi kompaniyasida Made in Korea uyqu sog'ligini tiklovchi, mazali uyqu beruvchi o'ta kuchlik Lactium dorisi haqida tushuntirib o'taman. Bu Lactium dorisi yangi chiqqan. Men o'zim olib, yangi chiqqandan beri iste'mol qilaman. Judayam zo'r ekan. Ichida 60 dona Made in Korea GMP standarti tasdiqidan o'tgan, ximikat aralashmagan, kofein aralashmagan natural Lactium dorisi. Har kuni ujindan so'ng 40 minutdan so'ng bir marta iste'mol qilasiz. Ifori Orbit ifori keladi. Mana bu tabletkasi ko'rinishi bunaqa holat. Judayam mazalik. Har kuni kechqurun uyquga ketayotganimda iste'mol qilib ko'raman. Bu dorini men birinchi iste'mol qilganimda juda miyamda har xil fikrlar, juda o'zimga og'ir botgan problemalar, shunaqa bo'ynimga, yelkamga og'ir problemalar juda ham ko'p edi. Mana shu uyqu dorini iste'mol qildim. O'sha kuni shunaqa oyog'imni, belimni, boshimni kimdir shunaqa massaj qilayotgandek 5 minut ichida rosa mazza uyqu keldi. Sразу uyquda uxladim. Ertalab tursam shunaqa tanamda massaj bilan turgandek tanam yengildi. Shunaqa yosh bolani tanasiga o'xshagan yengil qush bo'lib turdi va miyamda hech narsa yo'qda. Shunaqa stress, shunaqa juda ko'p problema, shunaqa o'ylovlar miyamda bitta narsa yo'q. Sog'lom miyam tinch bo'lib ertalab shunaqa uyquga to'yib, erta nahorda turdim. Ertalabki bomdod namozimni ham vaqtida turib shunaqa zo'r o'qidim. Faqat namoz bilan bo'ldim. Oldinlari ertalabki bomdod namozimda namoz o'qirdim, fikri xayolim har joyda bo'lardi. Endi hozir namoz o'qiyman, faqat namoz bilan birga bo'laman. Shunaqa baxtli bo'lib namoz o'qiyapman. Har kuni Yosin surasini bir martadan o'qiyman, chin yuragimdan. Faqat Yosin bilan bo'laman. 15 minut jon bilan o'qiyman. Shunaqa mazza qilib o'qiyman. Miyamda hech narsa yo'q. Butun stresslar, kechagi avval kungi 1 yildan beri to'plagan stresslar hammasi taqataq yo'qolib ketdi. Har kuni ichkim kelyapti, miyam tinchda, sog'lom. Yangi fikrlar shunaqa ko'p kelyapti. Yana bu dori tarkibida sut, vitamin B6, vitamin B3 hamda magnezium, natriy xlorid va boshqa laktium tarkibida bor. Men buni yozib qo'ygandim. Bu dorini uzoq muddat iste'mol qilsa bo'ladi. Bu dorini emizikli onalar, bolasi ko'p g'inshiydigan onalar ham iste'mol qilsa bo'ladi. Bu laktium o'ta kuchli laktium bo'ladi va uyqusi chala uyqu bo'lib buziladigan, yarim kecha tunda ishlaydigan erkaklarimiz, juda ham stressda ko'p o'tiradigan, ofisda ishlaydigan insonlarimiz, internetda ko'p o'tiradigan, stressni ko'p qabul qiladigan, og'ir ishda ishlaydigan insonlarimiz, keyin stressni ko'p qabul qiladigan oddiy mahalliy aholi insonlarimiz ham iste'mol qilsa bo'ladi. Uyqusi uxlagandan keyin cho'chib ketadigan odamlarimiz ham iste'mol qilsa juda ham zo'r foydali bo'ladi. Bu dorini uzoq muddat iste'mol qilsa ham hech qanday inson zotiga ziyon keltirmaydi. Atomini barcha mahsulotlari har bir inson sog'ligi uchun xizmat qiladi. Asab mushaklarini mazza qiladi. Agar buni iste'mol qilsangiz, stresslaringiz shunaqa yozilib, kompyuter shunaqa toza bo'ladiki, butun stresslaringiz, kompyuteringiz musorga chiqib ketib, eski stresslar yangi tiniq miya bilan qolasiz. Shunaqa mazza qilasiz. Yangi narsalarni qabul qilib, inson ongiga juda ham zo'r ekan. Undan tashqari,
imtihonda ertasi kuni imtihonim borlar, juda ham kuchli hayajonim bor. Ertaga to'yim bo'ladi, ertaga unim bo'ladi, bunim bo'ladi. Hozir uxlashim kerak, lekin uyqum kelmayapti degan insonlar iste'mol qilsa, juda ham zo'r foyda beradi. Ayniqsa kasal insonlar ham iste'mol qilsa, butun tanadagi qaqshab og'riyotgan og'riqlarni ham juda ham zo'r qilar ekan. Mana bu aptekalardagi uyqu dorilari faqat operatsiya davomida operatsiyasi yirtilib ketmaslik uchun majburiy xoch bilan uyqu ukol, uyqu dorini iste'mol qilib berish uchun tavsiya qilinadi. Uni mahalliy holatda iste'mol qilsangiz nez qilib qo'yadi. Lekin bu kechqurun shundoq iste'mol qilib yotdingizmi, vaqtida bodri bo'lib turasiz. Bu bir. Ikkinchi, nez bo'lmaysiz. Men o'g'limni ertalabda turib maktabga jo'natganimdan keyin soat 9 dan boshlab 11 gacha uxlardim. Endi o'sha uyquga ketadigan vaqtimni, umrimni uyquga sarflamasdan, undan ko'ra foydali ishlarga sarflaydigan bo'ldim. Barchangizga atomiy mahsuloti, laktium, mazali va sog'lom uyqu beradigan uyqu dorini barchangizga tavsiya qilaman.